Assalomu alaykum do'stlar, Kombaynlar qabristoniga keldik. Pony Jaguar. Bu Jaguarimizni konditsionerlarini ishlatyapmiz. Bunisini ham konditsionerlarini ishlatyapmiz, xudo xolasa. Mana ba'zi endi Jaguarlar bor. Mana bunisiga davlena berib qo'ydik, Pony filtrlarini tozalab. Ba'zi ham tekshiryapmiz, xudo xolasa. Kimda shunaqa texnikalar bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar, pastda nomerlar bor. Ishlaringni tez va sifatli bajarib beramiz. Jaguar 870, 850 hammasiga zapchastlarimiz bor. Nalichiyda, xudo xolasa.